Angel's Food kompaniyasi Korzinka Sayram savdo markazida Flo butikini taqdim etmoqda. Yangi multibrend poyabzallar do'konida har qanday didga mos oyoq kiyimlar modeli taqdim etilgan. O'z imijingizni alohida qayd etish istagingiz bo'lsa, yoxud uni mukammal etmoqchi bo'lsangiz, bu ishda Flo ko'makdosh bo'ladi. Sifatli, qulay va uslubga xos oyoq kiyimlar taklif etayotgan butik faoliyati haqida navbatdagi lavhada. Yangi butikning ochilish marosimida Korzinka Uz supermarketlar tarmog'i asoschisi Zafar Hoshimov va Flo multibrend poyabzallar do'koni mintaqaviy menejeri Dinchay Alchin nutq so'zlashdi. Ular xalqaro brend yaralish tarixi haqida ma'lumot berishdi. Qayd etilganidek, Flo o'z faoliyatini 1960-yilda boshlagan. O'shanda Ahmed Zilan o'z ustaxonasini ochadi. U yerda usta hunarmand buyurtma asosida poyabzallarning noyob modellarini yarata boshlaydi. Biznes esa tez sur'atlar bilan o'sib, kengayib bordi. Shu tariqa Zilan kompaniyalar guruhi tashkil topgan. U biznesda puxta o'ylanganligi va to'g'ri strategik qadamlari bilan ajralib turgan. Bu esa Flo'ga 400 ta butik faoliyatini yuritayotgan Turkiya bozorida yetakchi pozitsiyalardan birini egallashga yordam bergan. Rasmiy taqdimotdan so'ng do'kondagi mahsulotlar bilan tanishtirish jarayoni o'tkazildi. Butik assortimentida Turkiya va Yevropaning taniqli brendlari poyabzallarini topishingiz mumkin. Modellar to'plami sport, ortopedik, kundalik va oqshom uslubidagi oyoq kiyimlarni o'z ichiga olgan. Butun oila uchun barcha turdagi oyoq kiyimlarni bir yerdan topish muammo edi. Shuning uchun ham barcha turdagi oyoq kiyimlarni bir yerning o'zida jamlash va bir oila do'konga kelganida o'zlari istagan poyabzallarni shu yerning o'zidan xarid qilishlari mumkin bo'lgan do'kon ochish niyatida edik. Qozog'istonga borganimda Flo do'koniga duch keldim. Shundan so'ng Turkiya davlatiga borib, Zilan kompaniyasi bilan kelishuvga erishib, mazkur kompaniyaning O'zbekistondagi franchayzing hamkoriga aylandik. Qayd etish lozimki, Flo do'konida barcha uchun poyabzallarning turli xilini topish mumkin. Bundan tashqari do'konimizda byudjetingizdan kelib chiqqan holda turli narxlardagi oyoq kiyimlarga ega bo'lishingiz ham mumkin. Biz Turkiyada juda keng assortimentni taklif etamiz. Xuddi shu ishni O'zbekistonda ham amalga oshirishni rejalashtirganmiz. Moda dunyosida egallangan munosib obro' Flo'ning yetakchilik pozitsiyasini saqlab qolishga imkon bermoqda. Uslubga xos, qulay, elegant va sifatli poyabzallar butun dunyodan ko'plab xaridorlarga xush keladi. Har bir kolleksiyada jozibali trendga oid yechimlar bilan birga kundalik uchun noyob klassik variantlar ham mavjud. Juda qulay qolib, tabiiy mato va zamonaviy dizayn turk brendiga butun dunyoda mashhurlikni olib kelgan o'sha mayillik, qulaylikni alohida qayd etish mumkin. Poyabzalga baho berar ekansiz, dizaynning tashqi mukammalligi ortida mato va texnologiyalar yordamida ulkan mehnat yashiringanligini payqash qiyin emas. Shu sababli ham zamonaviy poyabzal haqiqatdan ham qulaydir. Oyoq kiyim sifati esa barcha yuqori talablarga javob beradi. Xarid jarayonining maksimal darajada qulay va yoqimli bo'lishi uchun do'kon o'ziga xos tarzda jihozlangan.